2014 yil 12 avgust kuni Toshkent shahrining xalqlar do'stligi mavzusida kichkina bir o'quv markaziga asos solindi. Bu Cambridge o'quv markazi edi. Asos solingan vaqtda o'quv markazining asoschisi bor yo'g'i 20 yoshda bo'lgan. O'sha paytlarda Cambridge o'quv markazining asosiy maqsadi kelajakda minglab o'quvchilarga ingliz tilidan ta'lim berish edi. 2014 yil. Birinchi filialda sinfxonalar kichik va nari borsa 20-25 kishi ingliz tilini o'rganar, jamoa ham 2-3 kishidan iborat edi. Shunday sharoit, qiyinchilik va o'quvchilarning kam bo'lishiga qaramasdan, o'quv markazi o'z faoliyatini davom ettiradi. Chunki ular bu mehnatlari bir kun kelib albatta o'z samarasini berishini bilishardi. 2017 yilga kelib, Darxonda Cambridge o'quv markazining ikkinchi, biroz kattaroq bo'lgan filiali ochildi. Oradan bir yil o'tib, 2018 yilda xuddi shu joyda 12 yoshdan kichiklar uchun Cambridge Kids filialiga asos solindi va yosh bolalarga ingliz tilidan dars berish boshlandi. 2019 yilda esa o'sha vaqtlardagi eng katta 1800 nafardan ortiq o'quvchini o'z bag'riga sig'dira oladigan Xalqlar do'stligi filiali tashkil qilindi. Cambridge o'quv markazi kengayishda davom etdi va shu yili yana ikkita Oybek va Tinchlik filiallariga asos solindi. Yildan yilga o'quvchilarning natijalari, o'qitish tizimi va jamoadagi kuchli o'qituvchilar soni oshib borar edi. Lekin 2020 yil COVID kasalligi tarqalishi natijasida karantin e'lon qilindi. Cambridge'ning barcha filiallarida darslar to'xtatildi. O'quvchilar va jamoa a'zolarida pasayish kuzatildi. 6 oylik tanaffusdan so'ng esa 2020 yil sentyabr oyiga kelib, Cambridge o'quv markazida keng miqyosdagi qayta ishga tushish jarayoni boshlandi va sezilarli o'sishga erishildi. 2021 yilda Toshkent shahrida Cambridge o'quv markazining yana ikkita katta sig'imga ega Sergeli va Yunusobod filiallari va 2022 yilda Navza filiali ishga tushdi. Va shu tariqa Cambridge tarixi yozilishda davom etdi. Bugun esa 2022 yil 13 avgust Cambridge o'quv markazi ochilganiga roppa-rosa 8 yil bo'ldi. Mening ismim Jahongir Po'latov, Cambridge o'quv markazining asoschisi va rahbari bo'laman. 8 yillik vaqt mobaynida Cambridge o'quv markazi 3 xonali kichkinagina o'quv markazdan Toshkentdagi eng yirik o'quv markazlaridan biriga aylanishga ulgurdi. Hozirda Toshkent shahrida kattalar uchun 7 filial va yosh bolalar uchun 2 filial, umumiy hisobda 9 filial mavjud. Hozirga qadar loyihalarimiz sabab 50 mingdan ziyod yoshlar ilmli bo'lishga ulgurishdi. Cambridge o'quv markazini o'quvchilar tanlashiga asosiy sabab bu zamonaviylik, sifat, intizomdan tashqari albatta qadriyatlilikdir. Chunki biz g'arb tilini o'rgatsak-da milliy qadriyatlarimizni saqlab qolamiz. Hozirda Cambridge o'quv markazida 200dan ziyod o'z sohasining mutaxassislari faoliyat olib boradi. 2019 yildan buyon Cambridge o'quv markazi ketma-ket 2 marotaba yil brendi mukofotini qo'lga kiritdi. 2022 yilning o'zidayoq Cambridge o'quv markazi o'quvchilari chet el universitetlariga 1,5 million dollarga yaqin grantni qo'lga kiritdi. Shu bilan birgalikda 2021 yil mobaynida Cambridge o'quv markazi iqtidorli yoshlar uchun 1,5 milliarddan ziyod bo'lgan ta'lim grantlarini ajratdi. Cambridge o'quv markazining o'quvchilarining eng yuqori IELTS ballari IELTS 8.5 gacha bo'lsa, Cambridge o'quv markazi o'qituvchilarining eng yuqori IELTS ballari maksimal IELTS 9 gacha. Sakkiz yillik yo'l bosib o'tildi. Bugundan esa Cambridge o'quv markazi yangi davrga qadam qo'yadi. Aynan bugun Cambridge tarixida yangi sahifa ochiladi. Endilikda Cambridge o'quv markazi milliy brand sifatida o'zbek xalqiga yanada sifatliroq xizmat ko'rsatish maqsadida ta'lim tizimi, uslubi, sifati, o'quv dasturlari, marketingi, kontent turi, mijozlarga xizmat ko'rsatish strategiyasi, IT platformasi umuman olib aytganda Cambridge o'quv markazidagi barcha jarayonlarni boshqa bir yuqori darajaga olib chiqadi. Yuqorida ta'kidlab o'tilgan o'zgarishlarning shakli ifodasi va ilk qadami sifatida biz jamoamiz bilan birgalikda Cambridge o'quv markazining tashqi ko'rinishini o'zgartirishga qaror qildik. Ya'ni Cambridge o'quv markazi logotipini yangiladik. Kutib oling, yangilangan Cambridge.
Demek, hazır ko'rib turganimiz bu Cambridge o'quv markazining yangilangan tashqi ko'rinishi, ya'ni yangi logotipidir. Biz logotipni yangilash orqali o'z auditoriyamizga o'zimizning pozitsiyani, loyihaning zamon bilan hamnafas ekanligini shu bilan birgalikda qadriyatlarni ko'rsatishga harakat qildik. Keling endi birgalikda logotipning eng muhim jihatlarini ko'rib chiqamiz. Yangi logotipimizda e'tiborni tortadigan birinchi jihat bu sher timsolining saqlanib qolinganidir. Bundan oldingi barcha logotiplarimizda sher timsoli bo'lgan va biz yangilangan logotipda ham sher timsolini saqlab qoldik. Buning asosiy sababi sher bu liderlik, yetakchilik va o'ziga ishonch ramzidir. Biz esa loyiha sifatida ta'lim sohasida har doim birinchi raqamli bo'lishga intilamiz va bu yo'lda harakatdan to'xtamaymiz. Logotipning ikkinchi o'ziga xos jihati bu ko'k gradient rang ishlatilganidir. Ko'k rang o'z o'rnida shaffoflik va ishonch belgisidir. Bu esa korxonamizning qadriyatlarini ko'rsatib beradi. Logotipning uchinchi o'ziga xos jihati bu logotipning zamonaviy ko'rinishga ega ekanligidir. Bu orqali biz Cambridge o'quv markazining zamon bilan hamnafas ekanligini, shourunda eng so'nggi trendlarni eng birinchilardan bo'lib amalda qo'llashini va kompaniyaning dinamik pozitsiyasini ko'rsatib berishga harakat qildik. Cambridge o'quv markazining rebranding loyihasini biz O'rta Osiyodagi birinchi raqamli dizayn studiya Ma'no branding bilan hamkorlikda amalga oshirdik. Hozir esa men bu studiyaning asoschisi Timur Sadini sahnaga taklif etmoqchiman. Timur bu hamkorlik va uning natijasi haqidagi o'zining fikrlarini bildirib o'tadi. Всем привет. Меня зовут Тимур Сади. Я сооснователь и дизайн-директор брендингового агентства Ma'no. В Ma'no мы разрабатываем и запускаем бренды, создаем бренд-стратегии, айдентику и фирменный стиль и коммуникационные стратегии. Команда Кембриджа обратилась в наше агентство с целью обновить фирменный стиль и лого учебных центров. Основная задача заключалась в том, чтобы создать нужный характер и образ бренда. Современный, молодой, уверенный в себе. С этой задачей до нас не справилось несколько агентств, поэтому для нас, для нашего агентства это был большой вызов. Работа началась с погружения в бизнес-задачи и коммуникационные задачи бренда. Мы пытались их очень долго сформулировать, найти направление. Мы провели несколько рабочих сессий, стратегических сессий, воркшопов по дизайну. И после этого сформулировали конкретные направления, куда мы можем пойти. Определившись с направлениями, мы проработали каждый элемент дизайн-системы очень подробно. Лого, цвета, шрифты и типографику, модульные сетки, иконографика, фирменные образы, фотографии, иллюстрации. Мы все это применяли на различных носителях, в онлайн-среде, в офлайн-среде, в среде интерьеров всех учебных центров. Результатом нашей работы стала очень простая и понятная дизайн-система. Мы обновили лого, который содержит в себе как образ льва, так и заглавную букву «С». Лого стал проще, его теперь легче использовать как в офлайн, так и в онлайн-среде, без лишних потерь. Мы создали набор очень простых инструментов, которые позволят транслировать нужный характер и образ бренда, передавать тот самый дух компании. Результат получился отличным. Это была очень увлекательная, интересная и очень тесная работа. Благодарим всех участников этого проекта, в особенности команду Кембриджа. До скорых встреч! Cambridge o'quv markazining logotipi o'zgarishi bu yuqorida ta'kidlangan o'zgarishlarning ilk qadami ekanligini aytib o'tdik. Oldinda bizni juda ham katta boshqa o'zgarishlar kutmoqda. Bugun men sizga logotipdan tashqari yana bir katta o'zgarish haqida aytib o'tmoqchiman. Tayyormisiz? Kutib oling, Cambridge'da gibrid ta'lim. Gibrid ta'lim nima degani? Keling hozir birgalikda gibrid ta'lim bilan yaqindan tanishamiz. Gibrid degani bu offline va online ta'limning bir vaqtning o'zida amalga oshishidir. Ya'ni o'quvchi sinfxonadagi offline ta'limdan tashqari qo'shimcha ravishda platformada online ta'lim olishi mumkin bo'ladi. Buning asosiy afzalliklaridan biri o'quvchining sinfxonadagi ingliz tili atmosferasidan tashqari platforma orqali u kun davomida o'ziga qo'shimcha onlayn ingliz tili atmosferasini yarata oladi. Bunga asosan yordam beradigan faktorlar bu platformaga yuklangan kitoblar, videolar, turli xil trenajyorlar bo'lishi mumkin. O'ylaymiz
o'ylaymizki, gibrid ta'lim orqali o'quvchilar o'zlarining ko'zlagan maqsadlariga yanada tezroq erisha olishadi. Keling endi birgalikda Cambridge gibrid ta'lim platformasini imkoniyatlar bilan tanishib chiqamiz. Hozir videoning davomida men ko'rsatadigan imkoniyatlar bu hozircha mavjud bo'lgan imkoniyatlar bo'lib, yaqin kelajakda juda ham ko'plab yangilanishlar kutilmoqda. Gibrid ta'lim platformamizda o'quvchilar uchun yaratilgan qulayliklardan birinchisi bu qo'shimcha darslar bo'limidir. Ya'ni har bir o'quvchi har bir offline darsidan so'ng onlayn qo'shimcha vazifalar majburiy ravishda oladi. Bu degani har bir darsingizdan so'ng siz qo'shimcha video material ko'rishingiz, qo'shimcha mutolaa qilishingiz va so'zlarni yodlashingiz, har bir vazifalardan so'ng qo'shimcha test savollarga javob berishingiz kerak bo'ladi. Bu muntazam ravishda bo'lganligi sababli biz ishonamizki, bu qo'shimcha darslar orqali o'quvchilarimizning o'zlashtirishi yanada yaxshilanadi. Cambridge gibrid ta'lim platformasidagi ikkinchi yangilik bu Cambridge Coin tizimidir. Bu hech qanday kriptovalyuta emas, oddigina o'quvchilarning reytingini hosil qilish tizimi. Bu degani, bundan buyog'i Cambridge o'quv markazi o'quvchilari har bir qilgan yaxshi ishlari uchun ma'lum bir pointlarga ega bo'lishadi. Yaxshi ishlar deganda bu darsga o'z vaqtida kelish, uyga vazifani 100% bajarish, darslarni qoldirmaslik, hattoki tadbirlarga qatnashganliklari uchun ham ma'lum bir pointlarni to'plab ketishadi. Keyinchalik esa bu pointlarni maxsus tangalarga, ya'ni Cambridge coinlarga almashtirish mumkin. Siz qancha ko'p coin yig'sangiz, do'konimizdan shuncha qimmatbaho sovg'alarga coinlarni almashtirishingiz mumkin. Sovg'alar orasida men bilan nonushta bilan birgalikda hattoki iPhone 13 Pro Max ham bor. Bu degani o'quvchilarimiz qancha qattiq o'qishsa, shuncha qimmatbaho sovg'alarga ega bo'lishadi. Platformamizning 3-chi o'ziga xos jihati bu o'quvchilar reytingidir. Ya'ni har bir o'quvchi to'plagan ballardan kelib chiqib, butun Cambridge doirasida o'zini reytingiga ega bo'ladi. Siz esa mana shu reytingni o'zingizning guruhingiz kesimida yoki filial kesimida yoki esa butun Cambridge bo'ylab ko'rishingiz mumkin. Va yana eng qiziqarli tomoni bu reytinglarni ko'rganingizda kim birinchi o'rinda ekanligini ham ko'ra olasiz. Bu degani, agar siz eng qattiq o'qiydigan o'quvchi bo'lsangiz, Cambridge'dagi barcha o'quvchilar sizni tanishadi. Cambridge gibrid ta'lim platformasining yana bir o'ziga xos tomonlaridan biri bu performance tracker, ya'ni o'zlashtirishlar nazorati. Endi Cambridge o'quv markazi o'quvchisi gibrid ta'lim platformasiga kirib, birgina tugmani bosish orqali o'zini va butun guruhdoshlarini o'zlashtirishini ko'rish mumkin. Bu o'zlashtirish reytingi asosan darsga qatnashish, uyga vazifalarni bajarilish foizi, shu bilan birgalikda qo'shimcha vazifalarning bajarilish foizidan kelib chiqib hisoblanadi. Bu degani, aynan mana shu reyting orqali guruhda raqobat ruhi paydo bo'ladi. Raqobat bor joyda har doim o'sish bo'ladi. Cambridge gibrid ta'lim platformasining yana bir afzalliklaridan biri bu onlayn kutubxona. Ya'ni endi Cambridge o'quv markazi o'quvchilari birgina tugmani bosish orqali onlayn kutubxonaga kirishlari, u yerda esa o'zlari shug'ullanadigan darsliklarning elektron formatlaridan tashqari o'zlarining darajalariga mos keladigan kitoblarni o'qishlari va videolarni ko'rishlari mumkin bo'ladi. Cambridge o'quv markazi o'quvchilarining bo'sh vaqti aniq bo'lmaydi. Yuqorida sanab o'tilgan imkoniyatlardan tashqari Cambridge gibrid ta'lim platformasi yana juda ham ko'plab qulayliklarni o'quvchilarga taqdim etadi. Bularning orasida eng keng tarqalganlari bular: tadbirlarga ro'yxatdan o'tish, bepul mock imtihonlarga ro'yxatdan o'tish, qo'shimcha darslarni qo'yish va albatta to'g'ridan-to'g'ri shaxsan o'zimga takliflar va shikoyatlarni yo'llash imkoniyatidir. Asosiysi va eng qizig'i, Cambridge o'quv markazi gibrid ta'lim platformasini sinab ko'rish imkoniyatini biz o'quvchilarimizga hoziroq taqdim etamiz. Hoziroq Cambridge o'quv markazi o'quvchilari cambridgeonline.uz saytiga kirishlari, login orqali shaxsiy kabinetlarga kirishlari va platformamizning yangi funksionallarini test qilib ko'rishlari mumkin bo'ladi. Qani, ketdik. Ishonamizki, gibrid ta'lim tizimi yo'lga qo'yilishi nafaqat Cambridge miqyosida, balki butun O'zbekiston miqyosida ta'lim tizimi rivojiga sezilarli darajada hissa qo'shadi. Loyihamizning tashqi ko'rinishi o'zgarishi va gibrid ta'lim yangilangan Cambridge'dagi o'zgarishlarining kichikkina bir qismi edi. Haqiqiy o'zgarishlarni o'z ko'zingiz bilan ko'rish uchun Cambridge'ga tashrif buyuring. Cambridge'da ko'rishguncha, impossible is possible.